Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar, sizlar bilan bugun futbol kanali. Xorvatiya terma jamoasi hujumchisi hamda Real Madridning sobiq futbolchisi Luka Modrich oltin to'p qo'lga kiritgan yagona Yevropada to'p surayotgan futbolchiga aylandi. Yangiligimizning 10 nuqtaga yetadigan yangilikdan boshlaymiz. 3 oktyabr kuni oltin to'pni topshirish marosimi bo'lib o'tadi. Nomzodlar 6 sentyabr kuni ma'lum qilinadi. Transport xabarlariga ko'ra, Harry Maguire yozda Manchester United'ni tark etishni istamayapti.